assalomu alaykum telefonda androidga php serverini o'rnatishni ko'ramiz kik veb serverni avvalroq biza ko'rsatgandik kik veb serverni o'rnatib ko'rsatgan edik <coughs> ya ba'zi yangi turdagi android telefon versiyalariga mos kelmayotgan ekan yangi ks web dasturini tavsiya qilamiz web dasturini avvalroq siz play marketdanoi o'rnatgan bo'lsangiz u besh kungacha ishlar ekan besh kundan keyin pullik bo'lar ekan shuning uchun avvalroq o'rnatgan bo'lsangiz buni удалит qilib tashlaysizes avvalgisini o'chirib tashlaysiz men bu dasturni bepul versiyasini topdim bepul versiyasi buni videolarimizni ostidan yozilgan bo'ladi manzili o'sha yerdan olishingiz mumkin bu dasturni ks ksveb dasturini ustanovitni bosamiz o'rnatish jarayoni birozgina vaqtni olishi mumkin mana dastur o'rnatib bo'lindi otкrit tugmasini bosamiz ya'ni ishga tushirib yoramiz dasturni multimedia rasm fayllarga ruxsat bering deyapti разрешитьni bosamiz ruxsat beramiz hamma narsadan foydalanish uchun Xo'p, bu yerdan OK tugmasini bosamiz dastur o'ziga kerak bo'lgan ba'zi narsalarni o'rnatib oladi telefonimizga birozgina kutib turamiz bu joyda ham mana dasturimiz ishga tushdi endi avvalo dasturga kerakli bo'lgan ba'zi dasturlarchalarni qo'shimcha dasturchalar o'rnatib olamiz buning uchun instrumenti bo'limiga o'tamiz bu yerdan PHP my adminni tanlaymiz OK ni bosamiz bu ham o'ziga kerakli bo'lgan qo'shimcha dasturlarni ko'chirib oladi PHP MyAdmin bu ma'lumotlar bazasi bilan ishlovchi dastur birozgina kutib turamiz endi sakson nol birinchi port paydo bo'lganligini aytyapti oky yaxshi tanishdik sakson nol birinchi port bilan ham statusdan ko'radigan bo'lsak mana sakson sakson va sakson nol birinchi portlar bor biz brauzerdan mana shu manzilga kirib ko'ramiz buning uchun ustiga bosish kerak mana shu matnni mana sakson saksoninchi portda mana shu ma'lumot bor hozircha buni bilib qo'ysangiz bo'ldi keyin okay, 80.01 nol portimizda mana shu telefonimizda 80.01 nol portida pchp my admin bor pchp my adminga kirish uchun root go tugmasini bossak yetarli okey mana php my admin, okay, admin dasturi bizda android telefonimizda ishlab turibdi endi biz php kodlari bilan qanday ishlaymiz bunda degan joyiga yana instrumenti bo'limiga o'tib editorni tanlaysiz editordan bu yerda 3 ta nuqtani bosib otkrытьni bosasiz va mana shu papkalar ichida hd dox degan papka bo'lishi kerak hd dox papkasini topasiz mana index.php fayli bor o'sha index.php faylini tanlaymiz va bu yerdan ham barcha yozuvlarni o'chirib tashlaymiz va bu yerdagi php kodlaridan foydalanib op pastga tushirish uchun enter tugmasini bosamiz bir necha marta php da mashhur bo'lgan ekranga xabar chiqarish funksiyasi echo funksiyasini yozamiz operatorini yozamiz va və... salom dunyo matnini chiqaramiz e, yana qo'shtirnoq nuqta vergulni qo'yamiz сохраnitni bosamiz saqlandi e, endi yana status bo'limiga qaytib yana localhost 8080-chi portga kiramiz mana natijada ko'ryapsiz salom dunyo matni ekranga chiqarildi mana shu tartibda web, web serverini telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin bu dasturda manzilini videoning ostidan topishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling